yaqinda nimadan chiqqan ya'ni siz yaxshi o'sha shahar hokimi bo'la olasizmi degan ingliz tilida de. shunaqangi bir o'yin bo'ldiki ya'ni tabiatni ham asray oladigan va ayni paytda xalqqa yaxshi ko'rinadigan chunki masalan agar odamlarga mashina minma bu tabiatga ziyon deydigan bo'lsangiz odamlar sizni yomon ko'radida shunaqangi bir yo'lni topish kerakki ham mashg'ullikni saqlab qolish kerak ham tabiatni asrash kerak u shunaqangi o'yin ekan ya'ni savollarga asoslangan o'yin va har bir savolning javobiga ko'ra siz boshqa etapga o'tasiz va oxirida siz eng yaxshi tabiatni asraydigan va ayni paytda mashhurlikni ham saqlab qo'lgan bir hokim darajasiga chiqa olasiz ya'ni bu bir o'yin edi shu narsani oila uchun ham qilsa bo'lar ekan ya'ni mukammal ayol mukammal turmush o'rtoq degan ma'noda qilinadida savollar beriladi mana bunday bunaqa vaziyat bo'ldi bu vaziyatda qanday qilinasan degan turli xil variantlar bor variantlarga ko'ra uni darajasi chiqadi uni o'sha variantga ko'ra keyingi daraja shunaqa qilib keyingi daraja shunday qilib ma'lum bir darajaga yetiladida va bu darajani ijtimoiy tarmoqlarda she'r qilish mumkin bo'ladi yana bir shunday narsaki o'yin sifatida qilinsa ham ya'ni yoshlar balki trend darajasiga chiqib olsa qanday yaxshi edi ya'ni o'shani o'yinda o'rganish orqali bir narsalarni o'rganadida oila haqida va mukammal turmush o'rtoq bo'lishga bir ilm oladi bu ham bir startap g'oya bo'lishi mumkin bir ming besh yuz oldie ajabmas shu kelinlik ik ikki yuzidanbir ming besh yuz olgan men kelin qilaman men kelin qilaman deb balki